طوبى لمثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Demak, biz bu duoni zikr qilishligimizdan sabab birinchi ko'rsatuvimizda birinchi bergan savolimizni zikr qilishligimizni birinchi sababi bu Qur'oni Karimda duolarni o'zi aslida eng afzallari Qur'oni Karimda zikr qilinganlari hisoblanadi. Demak, Alloh subhanahu va taolo bu duoni o'zini kalomida, ya'ni Baqara surasining 201-oyatida zikr qildi. Ya'ni bu duoni zikr qilishini ham bir sababi bor ediki, insonlar duo qilishlikda kamchilikka yo'l qo'yardilar. Ya'ni Baqara surasi 200-oyatda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, bandalar Robbim bizga dunyoda yaxshisini bergin deya murojaat qilishardi Robbilariga va oxiratni esdan chiqarishardi. Va Alloh subhanahu va taolo Baqara surasini keyingi oyatida, ya'ni 201-oyatida yana marhamat qilib aytdiki, Robbana atina fid dunya hasana, ya'ni bandalarga ta'lim bergan holatda aytayaptiki, Robbim bizlarga dunyoda yaxshisini bergin. Va fil axirati hasana, va oxiratda yaxshisini bergin. Va qina azabannar, va bizni do'zax azobidan asragin. Demak, mana bu duoni qilishlik bizlarga duolarni eng yaxshisi ekanligini ta'limini Alloh subhanahu va taolo bermoqda. Va buni yana bir yaxshiliklardan sababiki, biz dunyodagi hamma yaxshiliklarni so'rayapmiz. Boylik, farzand bo'lsin, va qolaversa boshqa dunyoda yaxshi bo'lgan har qanday narsani bizga Alloh subhanahu va taolo berishligini so'rayapmiz. Va oxirat yaxshiliklarini, jannat bo'lsin, firdaus bo'lsin, adn bo'lsin, shafoat bo'lsin, boshqa yaxshiliklarni barchasini biz Alloh subhanahu va taolodan talab qilyapmiz. Demak, bu duoni qilishlik duolarni eng mukarrami ekanligini Alloh subhanahu va taolo bizlarga bildiryapti. Va bundan tashqari Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam ham duolarni jamlovchisini yaxshi ko'rishliklarini va mana shu duoni, ya'ni Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azabannar duosini ko'p qilishliklarini marhamat qilib aytadilar. Demak, bu duo bizlarga ham Qur'oni Karimda, ham hadis sharifda bizlarni qilishligimizga targ'ib qilingan duolardan ekan. طوبى لمثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن.